Otabek aka, avvalambor assalomu alaykum. Vaalaykum assalom va rahmatullohi. Siz mana O'zbekiston milliy terma jamoasini ko'plab o'yinlarini rus tilida bevosita sharhlab borasiz. 3-chi saralash bosqichida ikkita uchrashuvni ham sharhlab bordingiz. Mana shu ikkita uchrashuvdan so'ng terma jamoamiz haqidagi fikrlaringiz qanday? Ulug'bek Hoshimov YouTube kanaliga hozirroq obuna bo'ling. Bizni qo'llab-quvvatlang va O'zbekistondagi eng so'nggi sport yangiliklaridan boxabar bo'ling. Avvalambor natija borasida gapirsak, 100% ko'rsatkich bizda va albatta juda ham yaxshi omil, lekin o'yin jihatidan albatta endi e'tirozlar emas, savollar bor. Shimoliy Koreyaga qarshi ikkinchi taym bizga o'xshamadi, juda ham og'ir kechdi. Bizning bosh murabbiyimiz o'yindan keyin matbuot anjumanida aytib o'tdi, ba'zi futbolchilarimiz yaxshi jismoniy holatda emasligini ta'kidlab o'tdi va asosiy omil shunda edi. Ikkinchi o'yinda esa Qirg'izistonga qarshi boshlanishimiz zo'r chiqmadi, chunki o'sha ikkita pozitsion qo'pol xato evaziga biz ikkita gol o'tkazib yubordik. Aynan himoyada, chunki biz o'sha uzoq muddat davomida himoyada umuman deyarli muammolar yo'q edi. Bu yerda bitta o'yinning o'zidayoq ikkita muammo tufayli biz ikkita gol o'tkazib yubordik. Lekin keyin o'sha to'p nazorati yoki o'yin nazorati gapiradigan bo'lsak, normal futbolni ko'rsatdik va uchta gol urib ketdik. Ya'ni o'yin jihatidan savollar bor, lekin natija shaxsan meni qoniqtiradi. Bu lekin men uchun bu hozirgi o'sha etapda eng muhim omil. Sizga ko'proq qaysi o'yinimiz yoqdi? Birinchi uchrashuvdagi kichik hisobdagi g'alabami yoki ikkinchi o'yindagi gol o'tkazib yuborib turib kamlik qilib ketganimiz? Yo'q, bu yerda ikkita o'yinni solishtirsak, yana bir bor aytib o'taman, nuanslar bor. Masalan, Shimoliy Koreyaga qarshi birinchi taymimiz nazarimda yaxshi o'tdi. 2 ta, 3 ta, 4 ta, 3 ta vaziyatni zayaratik ularni darvozaboni turib berdi. Kechki uchrashuv gapiradigan bo'lsak, birinchi taymda ham vaziyatlar bizda bo'ldi. Qirg'iziston darvozaboni o'zini juda ham yaxshi tomonda ko'rsatdi. Ikkinchi taymda vaziyatlarni soni ko'p emas edi, lekin o'sha o'yin borasida O'tkir Yusupov darvozasini oldida hech qanaqa vaziyatlar, o'sha xavfli vaziyatda bo'lmagan. A bizda esa o'sha bitta gol urib ketdik. Ya'ni o'yinni ayta olmayman, o'sha Qirg'izistonga qarshi o'yinimiz zo'r edi yoki Shimoliy Koreyaga. Nazarimda bizning eng zo'r o'yinimiz bizani hali oldinda kutmoqda. Eng qiziqarli o'yinlar oktyabr oyida Toshkentda biz Eronni qabul qilamiz. O'zingiz shu mavzuga o'tib ketdingiz. Eron terma jamoasini biz yutishga har doim qiynalganmiz. Bizga raqobat tug'dirib kelgan Eron. Bu safar qanaqa bo'lishini kutyapsiz siz Toshkentda? Og'ir o'yin bo'ladi. Bu eng kuchli bizning o'zi guruhimizda eng bosh favorit Eron termasi hisoblanadi. Tarkib borasida, keyin tajriba evaziga Eron o'sha har doim deyarli har doim adashmasam eslolmayman qachon jahon chempionatining o'sha final bosqichida ishtirok etmaganligini hozir eslolmayman. Shuning uchun katta tajribaga ega bo'lgan jamoa va hozir ko'p kim aytyapti, bu bizani masalan mana endigina asosiy o'yinlar boshlanadi. Yo'q. Aytmoqchiman, o'sha 3-chi bosqichda zaif jamoalar o'zi qolmagan. Bu bir, shuning uchun Shimoliy Koreyaga qarshi mana qatarliklar ham qiynaldi. Hattoki bir kishi maydonda bir kishi ko'p bo'lib g'alabani qozona olmadi. 2-1 yutayotgan joyda 2-2 natija qayd etildi. Qirg'iziston Eronga qarshi qanaqa futbol namoyish etdi va hattoki O'zbekistonga ham, ya'ni zaif jamoalar umuman qolmagan. Avstraliya mana qo'qilmoqda, Janubiy Koreya ochkolarni yo'qotmoqda, Saudiya Arabistoni, hammada faqatgina Yaponiya istisno. Eronga o'tadigan bo'lsak, favorit gap yo'q, futbolchilar Taremi Interda to'p tepmoqda, Azmun mayli hozir Shabab Al Ahliga o'tgan bo'lsa, lekin Romada, Bayerda o'yiniga o'sha katta klublarda katta zo'r tajribaga ega futbolchi Alireza Jahanbaxsh, xullas kalom yorqin futbolchilardan, yorqin hujumdan shakllangan terma bizga albatta oson bo'lmaydi, lekin biz o'z maydonda o'ynayapmiz. Bu bir. Ikkinchidan, so'nggi o'yinlarda biz Eronga yutqizmayapmiz, ya'ni balkim ayni hozir o'sha g'alaba qozonish uchun ayni balki mana hozir payt keldi va nazarimda bizani imkoniyatlarimiz yomon emas. Vasilichka Katanis ham o'zi ta'kidlab o'tdi, Shimoliy Koreya bilan bitta o'yin edi, Qirg'izistonga qarshi boshqa o'yin va Eronga umuman boshqa o'yin biz namoyish etamiz. Qani, kutamiz, kuzatamiz. Otabek aka, futbolda darvozabonlar yarim jamoa deb aytiladi ko'pincha. Sizningcha O'tkir Yusupov hozir terma jamoada yarim jamoa bo'la oladimi yoki
Abduvohid Ne'matov variantini ko'rish vaqti yetib kelmaganmi? Nima deb o'ylaysiz bu borada? Xo'p, bu iborani davomi bor. Agarda darvozabon jamoani yarmi bo'lsa, lekin play-off bosqichida bu hattoki 70%, xokkeyda esa 90%. Aynan darvozabon o'sha seriyani hal qilib beradi. Agarda darvozabonlarni gapiradigan bo'lsak, O'tkir Yusupov albatta o'sha Osiyo Kubogida birinchi raqam bo'lib maydonga tushgan. Hamma o'yinlarda asosiy tarkibda maydonga tushgan va 5ta o'yinda 5ta o'yindan 4tasida xato qilgan. 4ta o'yinda xato qilgan. Вот. Abduvohid Ne'matovga gapiradigan bo'lsak, o'tgan yili Ne'matov tomonidan ko'proq xatolar kuzatildi. O'sha Nasaf tarkibida, milliy termamiz tarkibida ham shaxsan men o'zim kuzatdim. Lekin bu mavsumda yarim yil davomida Abduvohid Ne'matov ajoyib formada. Superliga bo'ladimi yoki Osiyo Chempionlar Ligasi o'yinlari bo'ladimi? Mana Olimpiya termamizni tarkibida biz Abduvohidni ko'rdik. Abduvohid Ne'matov o'zini zo'r tomonidan ko'rsatmoqda va shu joyda endi Srechka Katanetsga ushbu savolni bergan edim. Srechka Katanets Abduvohid Ne'matovga hech qanaqa e'tirozlari yo'q umuman. O'zi ta'kidlab o'tdi, Abduvohid Ne'matov zo'r formada, lekin u o'zini assistentga, o'sha darvozabonlar bilan ishlayotgan assistentkiga ishonib qoldi va u ikkita darvozabon bilan ishlamoqda, ikkita bilan uchalasi bilan batareyali ergashishni chaqirishmoqda va assistent har doim o'sha asosiy bizani o'sha tarkibga loyiq bo'lgan darvozabonni aynan O'tkir Yusupov ta'kidlab o'tyapti. Agarda men assistent bo'lganimda albatta Abduvohid Ne'matovga imkoniyat berardim, chunki Ne'matov hozir zo'r o'ynamoqda. Ну, bu murabbiyimiz, uni qarori shunaqa va uni qarori o'zini hozircha oqlamoqda, chunki biz yutqizmayapti, biz g'alaba qozonmoqmiz. O'tabek aka, bu beradigan savolim aktual savol, har doim hammaga berib kelingan savol. Shu safar jahon chempionatiga chiqa olamizmi? Katta ehtimol, inshaalloh umidimiz bor, niyatimiz shunaqa, chunki birinchidan kvota ham 8,5 ta bo'ldi, bu bir. Xo'p, bundan tashqari O'zbekiston qo'shmoqda bizani o'sha mag'lubiyatsiz seriyasi Srechka Katanets qo'l ostida yangi rekordni o'rnatyapmiz. Deyarli qachon so'nggi marotaba yutqizdik? AQShga o'rtoqlik uchrashuvida 0-3, to'g'rimi? Endi Qatar bilan asosiy vaqt va ekstra taymda durang natija qayd etildi. Ya'ni biz yaxshi formadamiz, bizani futbolchilarimiz o'zini yaxshi ko'rsatmoqda. Guruhdan kelib chiqqan holda bizani guruhimiz, masalan, hamma narsa nisbiy-ku, ko'p narsa nisbiy. B guruhida qanaqa jamoalar bor va C guruhida nazarimda bizda yaxshi guruh, bizda ajoyib taqvim, chunki biz mana Shimoliy Koreyaga, Qirg'izistonga qarshi o'sha sekin asta boshladik va endigina mana Iron bilan va Birlashgan Arab Amirliklari bilan o'ynamoqdamiz va 100% ko'rsatkich bizda va nazarimda o'sha favoritlar qatorida biza birinchi ikkitalikda o'rin olganmiz. Nazarimda shunaqa. Iron baribir bir, O'zbekiston ikkinchi o'rin va o'sha kvota agarda o'sha ikkita to'g'ridan to'g'ri jamoa to'g'ridan to'g'ri final bosqichiga chiqadigan bo'lsa, men aynan o'sha birinchi ikkitalikda O'zbekistonni ko'ryapman. Bu qog'ozda. Bu mani umidlarim. Inshaalloh shu uchun inshaalloh chiqamiz. Shuni umiddamiz. Rahmat O'tabek aka. Salomat bo'lasiz, Ulug'bek. Ulug'bek Hoshimov YouTube kanaliga hozirroq obuna bo'ling. Bizni qo'llab-quvvatlang va O'zbekistondagi eng so'nggi sport yangiliklaridan boxabar bo'ling.